Endi men eshiting. Agar unga bir nima qilsangiz, Imrondan oldin o'zim sizni bir yo'q qilaman. Bundan buyog'iga hech nima qilmang. Agar Rayhon aytib berdi deb o'ylasangiz, xato qilasiz. Samad aka, o'zim aloqaga chiqmaguncha meni bezovta qilmagin demaganmidim? Aka, ana oyimcha meni sezib qoldi. Men buni xohlamagandim. O'zing majbur qilding. Qapor to'qoldi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Endi bu falokat deydi, nima deysan? Ammo kim to'yga boraman deb chiqib ketgandilar. Endi Shahloga nima deyman? Bo'ldi, o'zingni bos. Bo'ldi, bas qilinglar. Mahmud aka, uzr, tushunmovchilik bo'ldi. Qani, tezroq yuringlar-chi. Tez, oldimga tushinglar. Sekin, qani, chiqinglar. Shu yerda to'xtanglar. O'zingizlarni bosib olinglar. Opa, siz bilmaysiz buni nimalar qilib yurganini. Bilaman, aytgansan. Hali hammasini aytganim yo'q. Bu domlamizni xotini bilan ajrashtirib yubordi. Nima? Shu gap to'g'rimi? Bunaqa gapdan meni xabarim yo'q. Aa, borib xotiniga hamma narsani aytib bergansan. Uning ikkita bolasi bor edi. Ha, vijdonli bo'lib qopsanmi? Videoga tushayotganingda nimaga shuni o'ylamading? Bo'ldi, bas qilinglar. Ikkoving ham oilalisizlar. Erlaringni oldida siringlarni fosh qilyapsizlar, bilyapsizlarmi shuni? Ahmoqlar. O'tib ketgan narsani deb baxtsiz bo'lmoqchimisizlar? Gapimni diqqat bilan eshitinglar. Agar yana bir marta shu mavzu ochiladigan bo'lsa, mendan yaxshilik kutmanglar. Sen ham oilalisan. Yaqinlaringni o'ylanglar. Tushunarlimi? Tushunarlimi dedim. Endi bor. Eringa hech nima dema. Men o'zim tushuntiraman. Agar meni desang, mana shu satang bilan ikkinchi uchrashmaysan. Bu bilan gaplashmaysan ham. Opa, meni hayotimni buzib yuborgan mana shu qiz. Hozir men nima dedim? Hammasi o'tdi ketdi. Tushundingmi? Dadangni o'yladingmi? Endi oxirgacha o'yla. Bo'ldi. Tushundingmi? Endi uyga ketamiz. Yur. Qo'ylarim boqib yurgandim. Keyin ana bu yerda biroz o'tiraman deb uxlab qopman. Xo'sh, bir payt qarasam qo'ylarim yo'q, kech tushib qopti. Keyin qidirdim. Bir payt mana bu tomondan mashina kirib keldi. Ichidan bir qiz tushdi. Orqasidan bir qora kiyim kiygan odam tushdi. Keyin ikkalasi mana bu binoga kirib ketishdi. Keyin yana bitta mashina keldi. Mashinadan bir odam tushdi. U ham kirib ketdi. Ozginadan keyin ana birinchi kirgan odam qaytib chiqib, qizim mashinasiga o'tirib ketdi. Keyinchi. Keyin aytaver, bolam uyalma. Qo'rqma uka, aytaver. Ey, uyalaman ey. Xullas, nabiram ularni uyatsiz narsa qilgan deb o'ylayapti. Shunaqami? Ey, uka, valla bu yerlar zo'r joylarida. Mana shunaqangi betamiz odamlar rasvosini chiqarib yuborishdi. Fayzi ham qolmadi. Menga qara, ukajon. O'sha odamlarni ko'rsang tanisanmi? Yo, tanimayman. Lekin ularni bittasini bo'yi past edi. Ko'zoynagi ham bor edi. Ko'rganim shu. Ko'zoynak degan.
Voy Cesur aka, kelin bilan tashab buyurdi, nima qilib yuribsiz? Jamshidni chaqiring, xonamga kirsin. Xo'p. Odil aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rayhon yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Yo'q bo'lib ketgandingiz, bu yerda nima qilyapsiz? Haligi qishloqqa ketgandim. Rayhon, sizda ishim bor edi. Menga ozgina vaqt ajrata olasizmi? Mayli, yuring, ichkarida gaplashamiz. Xo'p, xo'p, yuring. O'tiring. Rahmat. Xo'sh. Xizmat Odil aka. Shu desangiz, o'sha ish uchun sizni oldingizga xijolatdaman. Juda noqulay bo'ldi-da. Korxonadagi ishni aytyapsizmi? Ha. Korxona meni qiziqtirmaydi. U yerdan ketganimga ancha bo'ldi. O'z ishini ustasiz. O'shanda nimaga bunday qildingiz, hayronman. To'g'risini aytsam, o'shanda meni shayton yo'lda urdi. Korxonani tenderda qatnashmasligi uchun men soxta hujjatlar tayyorladim. Buni nazir sezib qoldi. Kim sizga shunday deganda? Rayhon, siz uni yaxshi taniysiz. Haligi dunyo firmasining xo'jayini Bobur. Men o'shani deb ishdan haydaldim. Boburni oldiga borganimda u ham meni ko'chaga haydadi. Keyin chorasiz qolib qishloqqa ketdim. Agar mabodo sizning firmangizda ish bo'lsa, ishga kiramanmi deb oldingizga kelgandim. Ishding? Ha. Mumkinmi? Kel o'tir. Bobur bilan oshqatiq bo'lib qopsanmi? Tushunmadim. O'zbekcha gapirdim shekilli. Men u bilan hech qanaqa oshqatiq bo'lganim yo'q. Choyxonama choyxona yurganingni bilmaydi deb o'ylayapsanmi? Yo'q, biz 1-2 marta tushlik qildik. Unaqa yaqin emasman. Sizlarda tushlikni kechqurun qilishadimi? Bittasi bor edi. Choyxonama choyxona yurib, haydalib ketdi. Kimligini bilasan, ha? Bilaman. Uni xonasiga serqatnov bo'lishining sababi bormi? Yoki uni kotibimisan? Yo'q. Haligi bitta-ikkita hujjatlardan nusxa ko'chirish kerak degandi. Qanaqa hujjat? Firmasining hujjatlari. Agar firmasiniki bo'lsa, o'sha yerda qilsin. Bu yer unga tipografiya emas, tushundingmi? Borib unga aytib qo'y. Xo'p, aytaman. Menga qara, agar bir nima sezsam Jamshid, oxiri yomon bo'ladi. Tushunarlimi? Tushundim. Ikkita ko'zim senda bo'ladi. Bor yo'qol. Xo'p. Mayli. O, Jamshid, xonamga kirgan ish bor senga. Bizni kuzatishyapti, menga gapirmang. Lolaxon. Ha. Sizga bir yaxshi yangiligim bor. Ishga kirdim. Voy, zo'r-ku. Qayerga? Qani topingchi qayerga deb o'ylaysiz? Topishmoqmang. Rayhon va Imronni korxonasiga.
Tabriklayman, lekin qanday qilib? Borib hammasini ro'y rost aytdim. U nima dedi? U hozir. Yo'q o'zim. Xo'p. Oy, yaxshimisiz Lolaxon? Yaxshi, rahmat. Maqsading shu ekanda. Erimni avrab, shaharga olib kelib olib, unga tegib olish ekanda. Oy, to'xting, Saodata, bu nimalar deyapsiz? Og'zim bor deb hamma gapni gapiraverasizmi? Shang'illamasdan ichkariga kiring, uyda gaplashamiz. Ha, nima bo'ldi? Nima? Shu, o'zim shunday. Tinchlikmi? Biroz mazam bo'lmayapti. Boshim og'riyapti shekilli. Menga qara. Yolg'on gapirgan odamni bittada ko'zidan bilaman. Xotinim bilan nima uchun ajrashganimni senga aytganman-a? O'shani kuni meni ham boshimga tushmasin desang, yolg'on gapirma. Tushundingmi? Tushunarli. Endi ayt. Rayhonni singlisi senga nega unaqa dedi? Adashmasam, qamash kerak dedimi? Institutda birga o'qiganmiz. Biroz arzimagan ish bo'lgandi. Shunga oramizdan gap qochdi. Shuni olamini oldida. Jiddiy ish bo'lgani yo'q. Ukamni qilig'i ham oshib tushdi. Aslida unday jiddiy narsa bo'lgani yo'q. Jiddiy narsa yo'q. Rostini aytding deb umid qilaman. Menga muammo kerak emas, bilasan-a? Bilaman. Bilsang yaxshi. Bor, Sevinchni ovqatlantir. Ha, aytgancha. Ukanga aytib qo'ygin. Endi mashinadan umidini uzsin. Xo'p. Qachon javob berisharkan? Yaxshi. Bo'lmasa men ertaga boraman. Ruxsat olishim kerakmi? Xo'p. Mayli oyi. Rayhon opam bordilarmi? Mayli, salom ayting. Xo'p, mayli. Menga qara. Er ishdan kelganda bunday yaxshi keldingizmi? Ovqatlanasizmi? Qornim to'q. Qorningiz to'q ekan, nima qilasiz unaqa gaplarni gapirib? Ertaga dadamni ko'rgani boraman. Mendan so'radingmi? Dadam kasal. Mendan so'radingmi, deyapman. Baqirmay menga. So'rashim shartmi? Shart va majbursan. Bu uyda sen xohlasang va xohlamasang ham o'zga yarasha qonunlari bor. Tushunarlimi? Shuning uchun bu yerdan bir qadam chiqsang ham yoki mendan yoki oyimdan ruxsat so'rashing kerak. Tushundingmi? Tushundim. Karmasman. Bir kunda er bo'lib olib menga zug'um qilmang, tushundingizmi? Bilmabman, bo'ldimi? Ertaga dadamni ko'rgani borib kelsam maylimi? Bilganingni qil. Rahmat. Qanaqa tushmagan xotinsan? Ishga kirdim deyapman. Shuncha yurib endi ish topdingizmi? Kelganingizga qancha bo'ldi? Ha, bundoq qishloqda bolalarim bor deb ham o'ylamaysiz. Oy, menga qara, nima och qolib ketdingmi? O'zi senga manzilni bergan men ahmoq. Nima? Hali yashirib yurmoqchimidingiz?
siz menga ijarada turaman degandingiz, eslaysizmi? Balo bormi? Juvon xotin bilan. Oy, xalcha, sigro gapir, hozir eshitib qolsa hayda uradi. Meni boshqa uradimi? Odamgarchilik qilib mana uyiga qo'ydi. Abizam yordam qilmadikmi unga? Menga qara, shaharda ijara turish o'zi bo'ladimi? Ha, qachongacha shunda yashaymiz bo'lmasa? Tushunmadim. Tota, sen nimaga o'zing qo'shyapsan? Ey xotin, men qachon uy olaman, shunda kelasan. Bo'pti. Ko'p gapirmadi, ertalab turib qishloqqa surgin. Nima? Sur? Uyga sur. Hech qachon. Shu yerda qolaman. Je odamini topyapsiz-ku? Siz bu yerda mazza qilib yurar ekansiz-u. Men qishloqda ikkita bola bilan qora terga botib o'tirar ekanman. O'y senga biroq ishlatyaptim-a? A uyda o'tir, qana xotin savuz-a? Yo'q. Men shu yerda qolaman. O'y men qara. Mobodo jinni pinmasmisan? O ertaga yo'q Lola bizni haydaydi uydan. Meni sharmanda qilyapsan, iltimos sharmanda qilma. Baraka topkurlar, jonga tegdinglar-ku. Uxlamaysizlarmi endi? Hech kim sizlarni haydayotgani yo'q. Faqat uxlaylik iltimos. Xo'p. Ko'rdingmi, ahmoq xotin, ana uyg'otib yording. Ahmoq. Ana, militsiya keldi. Nimaga keladi? Oy, butun badezni boshinga ko'tarib shang'illagandan keyin keladi-da. A qo'shnilar arz qilgan bo'lsa kerak. Bekordan bekorga keladimi? Bu seni qishlog'ing emas. Ey sharmanda qilding. Qayerda bo'lsa sharmanda qilib yurasan meni. Uf, ey xudo, ish qilib tinchlik bo'lsin-da qayerdan kelding o'zi? Kim o'tir? Kim? Voy. Ey, Lolaxon, o'zim ochardim. O'zim ochaman. Nargiz. Assalomu alaykum. Yarim kechasi. Nima bor bu yerda? Bu uyga qaytib kelma demaganmidim? Dugonajon, meni kechir. Senga nonko'rlik qildim. Meni haydama iltimos. Boradigan joyim yo'q. 2 kundan beri tuz totganim yo'q. Bir kechaga joy ber, iltimos. Yurishingni qara. Ahvolingni qara. Qachon odam bo'lasan? Uyda mehmon bor. Qo'ya olmayman. Mana shu ostonada endi yotsam ham mayli. Faqat haydama, iltimos qilaman. Lolaxon, kirgizing, kech bo'lganda ayol kishi qayoqqa boradi? Mayli. Faqat bir kechaga. Rahmat, dugonajon. Rahmatni menga emas, mana bu opangga aytgin. Uyimam karvonsaroy bo'lib ketdi. Bu yüte emgen nimeye kul yaptı aki? Ağzını yetçi. Ah.
Nimaga kulyapsan? Katta xato qilayotganingga kulyapman. Ukang qiziqqon ekan. Xo'sh, nimani gaplashamiz? Rayhonni bu yerga qanday qilib olib kelganing haqida. Kim meni olib keldi dedi? Seni mana bu pakana bo'yi implant berdi desam to'g'ri keladi. Shunaqa degan? Kerakli narsani olganing bilan ishim yo'q. Rayhonga tegindingmi yo'qmi, shuni ayt. Aytmasam-chi? Ey, sekin. Men senga o'xshab, 2 kunlab qiynab o'tirmayman. Hozirning o'zida seni bir yoqlay qilaman. To'g'risini aytasan, yoki bo'lmasam, xotiningga ikkinchi xotining borligini va ikkita qizing borligini aytaman. Nima? Shu bilan meni qo'rqitmoqchimisan? Nima bo'ldi? O'xshamadimi? Tuzukroq narsa o'ylab topsanglar bo'lardi. 2 kundosh bir-biriniga bordi keldi qilishlarini bilmasmidinglar? Shunaqa ham ahmoq bo'lasanlarmi? Ma'lumot yig'ishni bilmasakansan. Endi senga meni keragim bormi yo'qmi shundan gapir. Meni qo'yvor. Bo'lmasa ikkalang ham ertaga milisada bo'lasan. Rayhonni esa qamoqqa tiqaman. Qo'yib yuborsang, bu gaplarni hammasini unutamiz. Hammasi avvalgi holicha qoladi. Jasur bilan it mushuk bo'lib yuraver. Meni ishim yo'q. Lekin bir gapni aytib qo'yay. Men Rayhonga qo'limni uchini ham tekkizganim yo'q. Buni o'zidan so'rasang ham aytadi. U aytmagani uchun ham mana shu yerdasan. Aytmaganini sababini so'radingmi? Qasam ichib aytaman, unga tekkanim yo'q. Nega yuzing tirnalgan bo'lmasa? Telefonni olmoqchi bo'lganimda tashlanib qoldi. Men faqat undan oladiganimni oldim. Shunaqa ham iflos bo'lasanmi? Yo'q. Men juda ham tadbirli odamman. Endi qo'limni yechib yubor, uka. Samad, bilasanmi armiyada nimaga o'rgatishgan? Doim ikkinchi varianting bo'lsin. Lekin uni o'zingdan boshqa hech kim bilmasin degan bir komandirimiz. Nima demoqchisan? Iskandarni bitta loyihasini o'zlashtirganingdan uni xabari bormi? Hozir borib aytsam, kasal bo'lishiga qaramasdan tomiring bilan sug'urib olishini bilasanmi? Kim aytdi senga buni? Senga aytadigan darajada ahmoq emasman. Nima xohlaysanlar? Xullas. Boya gaplarni rostdan unutamiz. Keyin sen menga ishlaysan. Rayhondan borib uzr so'raysan. Tushundingmi? Kechirasan. Senga ishlolmayman. Jasur sezib qoladi. Sezdirmasligim o'zingni qo'lingda. Aka, ketdik. Uzr, seni olib keta olmaymiz. Mashinada joy yo'q. Qo'limni yechib ket. O, to'xta, qo'limni yechib ketlaring. Murod, ha? Ikkinchi variantni qayerdan topding? Tavakkal qildim-da. Nima? Thank you.
yaşayın. Baktili bulun ilahim. Koşkeniz bilen koşakarın. Rahmat kızım. Mana ayca. Kızım, dedezden boşlayın. Dedecan. Çaydan alayım. Şutki koyuyorayım. Cesurcan hali durmadı mı? Erta durup ketgandir ishga. Ha, mayli, bolamni ishi ko'p de. Bolam bechora hech tinmaydi. Rahmat qizim. O'zingizga ham qiying. Xo'p bo'ladi. Mavluda bayu. Kim? Qari, ana u qaynanam chaqiryaptidilar. Shundoq birov kirib keting, men ishga ketyapman. Xo'p, xo'p, hozir chiqaman. Hozir. Keling. Siz de dediz bilen çay içip durun, ben hazır kayıtıp gelemem. Hop baladı. Hop. Hiç öyledi bu min. Hop. Salom, qaynota jon. Mana yolg'iz qoldik. Endi yaxshilab tanishib olsak. Men sizni ajalingizman. Xullas shunaqa gaplar. Assalomu alaykum. İmron aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Kechirasiz. Biz tanishimizmi? Bu kishi Odil aka. Biz avvalgi korxonada birga ishlaganmiz. Ha, shunaqami? İmron bek, men siz haqingizda ko'p eshitganman. Bular siz ishga kelmasingizdan avval ishdan bo'shagandilar. Bunga Bobur sabab bo'lgandi. Haligi İmron bek bilasizmi? Bobur meni katta pul evaziga Tanhotex'ni tenderda qatnashmasligi uchun soxta hujjatlar tayyorlashga majburlagan. Shunga nazar sezib qolib, meni ishdan haydab yuborgan. Boburning oldiga borsam, u ham meni haydab yubordi. İmron aka, men Odil akani ko'p yildan beri bilaman. Yaxshi hisobchi, mas'uliyatli odam. Bir so'z bilan aytganda, o'z ishini ustasi. Bizga aynan Odil akaga o'xshagan odam kerak. Odil aka, biz Rayhon bilan gaplashib olishimiz kerak. Mumkinmi? Maylimi? Mayli, mayli, mayli. Bemalol. Yur. Xafa bo'lma, Gunoh. Bu kishini umidvor qilmasa, men bilan maslahatlashsang bo'lardi. İmron aka, jahlingiz chiqmasin. Men faqat Odil akani yaxshi odam bo'lgani uchun ishga olaylik deyapman. O'z ishini ustasi. Qolaversa u hamkorlar. Rayhon. Bu odam Iskandarga sotqinlik qilgan odam. O'z og'zi bilan aytib turibdi-yu. Bizni sotib ketmasligiga kafolat bera olasanmi? Men o'rgangan ko'ngil o'rtasi qo'ymasligan gap bor. Men bu odamni nima uchun ishga olishim kerakligini bilib turibman. Jasur bilan raqobatlashish uchun, to'g'rimi? Yo'q. Men u bilan kurashishdan charchadim. Kurashmayman. Jonimga tegdi hammasi. Har kuni o'ylashdan, har kuni ertalab u bilan bog'liq nimadir bo'lishidan charchadim. Sizga, menga bir nima bo'ladi deb o'ylashdan charchadim. Men xotirjam yashashga intilyapman.
to'yib ketdim hammasidan. Bo'ldi. Kechir. Biroz qizishib ketdim. Seni bunday o'ylashingni bilmagandim. Odilaga yaxshi odam bo'lgani uchun ham siz bilan maslahatlashaylik deyapman. Hamma odam ham xato qiladi-ku. Meni jasurni ishlar bilan ishim yo'q. Agar unga bir narsa qilsam, singlim uni qo'lida. Singlimni ham o'ylayapman. Bo'ldi. O'zingni bos. Bo'ldi. Sen tinchlan. Ahmoq Odil, qara kimlarga o'xshab qolding? Sen shunday gaplar eshitishga loyiqmiding? Bundan ham battarga loyiqsan. Boylik orttiraman, ko'p pul topaman, hech kim bilmaydi deb bor yo'g'ingdan ajrab o'tiribsan. Endi kim degan odam bo'lding? Bu kuningdan o'lganing yaxshi emasmidi? Odil, Odil. Alo. Bu men Samatman. Ishlarimizni sezib qolishganga o'xshaydi. Ortimda odam tushgan bo'lishi ham mumkin. Agar hammasi fosh bo'lsa men tamomman. Menga yordamingiz kerak. Ishlari sugab qolgan bo'lsa, tezroq kelmasangiz bo'lmaydi. Men ham tayyorgarligimni ko'raman. Korxonani bolaning nomiga olish kerak. Uni avrash osonroq. Tushundim. Imkon qadar tezroq keling. Xo'p. Xo'p. Aniqling, tez, vaqtingiz. Soda tapa. Kechagi uchun sizga rahmat aytmoqchi edim. Voy, bu nima deganingiz? Inson har doim bir-biriga yordam berish kerak. Yordamga muhtoj odamni ko'rsam, ko'nglim buzilib ketadi. Kecha shunaqa ahvolda edingizki, rahmim kelib ketdi. Lekin Lolaxon kirgizmayman deganiga biroz jahlim chiqdi. Aslida Lola mehribon qiz. Men ahmoq, uni ranjitib qo'ydim. Ha, buni tushundim. Sen kechasi buna qilib yurmay, xo'pmi? Kechasi yomon odamlar ko'p. Turmushga chiqqanmisiz? Yo, chiqmaganman. Voy, shu yoshda ya. Voy, kechirasiz, Nargizaxon. Bilmay aytvordim. Yo'q, yo'q, hech qisi yo'q. To'g'risini aytsam, chiqqanman desam ham bo'ladi. Qanaqasiga? Sobiq politsiyachi. Men buni bilardim. Bir yigit bilan ahd paymon qilgandim. Dadam qarshilik qilib, unga bermadi. Keyin men un bilan shaharga qochib ketdim. Menga to'y qilib beraman deb bir oy aldab yurdi. Ijarada turardik. Birdan yo'q bo'lib qoldi. Uni izlay desam, qayerda yashashini ham bilmasdim. Dom daraksiz yo'q bo'ldi qoldi. Keyin bildimki, u meni tashlab ketgan ekan. Uyga qaytib borgandim, dadam kirgizmadilar. Hayotdan umidimni uzgan paytim, Lola meni bag'riga oldi. Men esa ahmoq, chegaradan chiqib ketdim. Xullas, tuturuqsiz hayot kechiryapman. Voy bechora. Nargizaxon, hali hammasi oldinda. Endi bundan buyog'iga yaxshi narsalarni o'ylang. Bu ham bir sinovda. Sizga havasim kelyapti. Oldingizda yelkadoshingiz bor, bolalaringiz bor.
Men esa 30 dan o'tsam ham hali ham yo'limni topa olmayapman. Men ham oila qurgim keladi. Bolalarim bo'lishini xohlayman. Lekin buni hech ham iloji yo'q. Voy, unaqa demang, Nargizaxon. Xudo har bir bandasini jufti bilan yaratgan. Sizga ham Xudoni aytgani bor. Bu hayotda aylanay. Shunday deb o'ylaysizmi? Ha, voy. Bo'lmasam-chi. Hali baxtingiz ochilib ketadi. Sizni tushunadigan odam topiladi. Bir-biridan shirin farzandlaringiz bo'ladi. Keyin qayoqqa borsa, orqasidan borganingizni bilmay qolasiz. Menga o'xshab. Voy, voy, Lolaxon keldi shekilli. Ha, dadasi nima bo'ldi? Narsani yig'ishtir. Qishloqqa ketamiz. A? Rahmat kelin. Ko'p yashang. Xush kelibsiz. Rahmat. Kelinni gap o'ylaydigan odati yo'qmi, aka? Ayash. Yozuvlar yo'q bo'lib, xotirjam o'tiribsizmi, aka? Ay, yaxshi. Hech narsadan qo'rqmang. Endi sizni tashvishga qo'yadigan hech narsa yo'q. Buyog'iga kelajakni o'ylashimiz kerak. Bundan buyog'iga sog'ligingizga e'tibor berishingiz kerak, aka. Iskandar aka, meni kelganim sababi endi korxonani Jasur nomiga o'tkazadigan payt keldi. Nima deysiz? Iskandar aka, bo'ldi, qiladiganingizni qildingiz. Aytyapman-ku, Jasurning ancha tajribasi bor. O'g'il o'z otasini ishini davom ettirsa buni nimasi yo'q? Sizni o'ylayapman-da, aka. Ha, kiyov bola. Ziqna otang. Hali ham korxonani senga ishonmas ekan-da. Mana bu yigitga kerak. Yaxshi. Murod, ikkingni to'yingni birga qilamiz. Nima? Men ikkita kelin xohlayman. Oy jon, buni umuman iloji yo'q. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Ya, keling, va alaykum assalom. Uzr, shu yerdan o'tib ketayotgandim, bir xabar olay degandim. Mashina haydashni men ham yaxshi bilganimda o'zim haydardim. Hech qisi yo'q. Sizga o'zim o'rgatib qo'yaman. Qarang-a, qarang-a.